Voy, вообще нереальный tong bo'ldi-yu, a. Voy, qani ketdik. Voy, sal erinibman turishga, mayli, ketdi. Eshikni yopdik. Merga narsalarni olib borib berishim kerak edi. Mer, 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 mer. Qayerda endi uni, mana shu. Wow, eshiklarni qara. Mer, mer. Janob mer. E, nega chiqmayapti? Janob mer. E, tinchlikmikan? Eshikni ochib ko'ray. E, hech kim yo'q-u. Nima deb yozilgan? E, merni sandiqdagi oltinlarga almashtiramiz. Pushti daraxtlar ortiga kel. Voy. Mayli, mayli. Merni qutqarishimiz kerak. Mana shu oltinlarni olamiz. Ja, hammasini ham olmayman. Mer bilsa, kallamni uzadi. Shularni olamiz. Bunisini ham olamiz. Bunisini, bunisini, bunisini ham olamiz. 64 talik bularni. Almazni ham olishimiz kerak. Hammasini olamiz. Mana shunisi bo'ladi. O'g'ri nega olib ketmadi ekan? Endi bizga kerak bo'ladi. Meni qilichim bilan teleskopim. Ya'ni uzr, adashib boshqa yerga qo'yibman. Uzr, uzr. Qani, mana shu yerga ochamiz. Xo'p. Qilichim, teleskop. Ana unda ketdi. Pushti daraxtlar, ana turibdi. Nima, o'sha yerdan olamiz. Mayli, ketdi. Ketdi, ketdi, ketdi. Pushti daraxtlar. Hosilni ham yig'ib olish kerak, u sarg'ayib ketadi turaversa. Qishloqlarga farqi yo'q-u, вообще. Ekiydi, ekiydi. Sovurib ketsa nima bo'ladi? Mayli, mayli. Ketdik, ketdik. Shu yerda edi. Bunker dedi adashmasam. Qaysi bunker endi bu yerda? Дохуя bunker bo'lsa, qani bu yermikan? Yo'q. Ya, nima, shu yerda narvon ko'rinyapti, mana shu bo'lsa kerak. Qani, ketdi u. Shumi? Да, shu. Jang boshlandi.